Lekin men bir aslida bir orzuim bor edi. Turkiyaga kelganimda men birinchi bor Turkiyaga kelishim va kelganimda men shu sahnada turib, shu sahnada ikki buyuk ayolni sahnada ko'rmoqchi edim. Va orzularimning yarmi desak, shu orzuimning yarmi bugun amalga oshdi. Men afsonaviy Turkan Shoray xonimni ko'rdim bu sahnada. Rahmat sizga, tashakkur. Boringiz uchun va kinoda boringiz uchun tashakkur. Sizni sharqda, g'arbda aniqrog'i, sharqning Elizabeth Taylor deyishadi. Men qo'shilmayman bu fikrga, chunki Elizabeth Taylor g'arbning Turkan Shoray hisoblanadi. Va shu bilan birga qo'shimcha qilmoqchi bo'lgan yana ikkinchi orzuim, orzuimning ikkinchi yarmi shundaki, men bu sahnada
O'zbekistonlik mening eng mana eng sevimli aktrisam bo'lgan Ra'no Shodiyevani ko'rmoqchi edim. Ra'no Shodiyeva bugun og'ir xastalik bilan kurashmoqda. Ra'no Shodiyevaning jigari xasta. Lekin taqdir taqozosi bilan shuni aytmoqchimanki, taqdir taqozosi bilan bugungi kunda mening ham jigarim xasta. Va men bu g'alabani Rana opaning sog'ayishi uchun, tezroq tuzalib qaytishi uchun bag'ishlayman va shu sahnada biz ikki xastalar yana qaytib keyingi yil birgalikda mana shu yerda turishni men orzu qilib qolaman. Bursa hayajonlar va orzular shahri ekan. Shuning uchun hammaga rahmat. Turkiy dunyoning do'stligi, qardoshligi abadiy bo'lsin. Rahmat. Bursaga tashakkurlar. Rahmat.